assalomu alaykum aziz obunachilar mana bugun tojikistondan kelgan o'sha uh, do'stimizdan kelgan savol bilan boshlamoqchiman ko'rsatuvni manda deydilar o'n ikki yildan beri bepushtlik bor deyaptilar o'n ikki yildan beri bormagan doktorim qolmadi o'sha tojikistonda hamma yoqqa borib ko'rsatib keldim ar manda shu urug'imni sifati past ya'ni qimirlovchi protsenti past deb aytishgan qimirlovchi uh, o'sha spermatozoidlar juda kam ekan uni yaxshilash uchun manga ko'p marotaba dorilar oldim davolar lecheniyalar oldim deyaptilar hech qanaqa manga natija bergani yo'q siz nima dori manga maslahat qila olasiz deb o'sha tojikistondan yozib yuboribdilar man birinchi bo'lib bu to'g'risida ko'p aytganman yana davom ettirmoqchimanki gap shundaki zamonaviy tekshirishlar hech qanaqa u protsenti buncha ekan bunchasi подвижный ekan bunchasi неподвижный ekan buncha подвижный bo'lsa bola bo'lib qolar ekan yo'q unaqa gap yo'q hozirgi tekshirishlar nima uchun o'tkaziladi birinchi bo'lib siz o'sha urug'izni tekshirgandan keyin bitta xulosa qilinadi bu urug' tabiiy homilaga yaraydimi yo'qmi agar bu urug' tabiiy homilaga yaraydigan bo'lsa ho'p valla'alam u ham yuz foiz emas buni o'sha tabiiy homila bo'lishi uchun nimalar qilish kerakligi to'g'risida aytiladi ikkinchisi o bu urug' tabiiy homlaga yaramaydi unda yaramaydigan bo'lsa bu urug' nimaga yaraydi ana shu savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi balki bachadon ichi yarirdir bachamon ichismin ham hozir induksiya bilan qilinganda juda yaxshi samara berib u ham o'sha ba'zi bir klinikalar mana bizani klinikamizda yigirma besh o'ttiz foizgacha juda yaxshi samara olinyapti keyingisi hamma uchun judayam aniq va tushunarli bo'lishi uchun aytmoqchimanki bu urug'ni harakatchanligi bu buni faqat transport xususiyatini bildiradi bu borsayu kerakli joyga yetib kelsayu lekin o'sha endi o'sha yetib kelgandan keyin buni qiladigan ishi boshlanadi ya'ni tuxum hujayra bilan burab uchrashib tuxum hujayrani davolini eritib tuxum hujayrani ichiga xromatin boylamasini sog'lom sifatida o'sha ichiga yuborish kerak и e, ayol kishini o'sha uni ham xromosomalar bilan birga qo'shilishib undan keyin o'sha embrion hosil bo'ladi agarda bu yetib kelsayu buni o'sha eng asosiy funksiyasi boshini ichida xromatin boylamachasi singan bo'lsa endi qo'polroq qilib aytadigan bo'lsa bo'linmalarga bo'linib ketib qolgan bo'lsa fragmentlarga bo'linib ketib qolgan bo'lsa bundan embrion rivojlanib qololmaydi u qotib qoladi xuddi anavi programma qotib qolganda qolgandek hech qanaqa embrion o'sib qololmaydi shuning uchun buni qancha protsent ekan degan gaplar bu eski eski eski, eski qolib ketgan narsa spermatozoidlarni tekshirish uchun maxsus spermatologik o'sha laboratoriyada u yerda embriolog o'sha spematolog doktorlar ko'ribgina uni maxsus tekshiribgina sizga o'sha xulosa qilib berishadi xulosa qilganda nimaga e'tibor beriladi bugungi kunda bizaga taka bo'lsin suti bo'lsin deymiz demak nima kerak urug' bo'lsin urug'ni o'zi tegi bo'lishi kerak birinchidan tegi bo'lsa bo'ldi bu juda ham yaxshi keyingisi bu urug' o'sha informatsiyasi hali o'zini avloddan avlodga beradigan informatsiya butunmi yo'qmi o'sha xromatin boylamachi. u agarda butun bo'ladigan bo'lsa hammasi 100% qimillamasa ham buni olib zamonaviy olib hali tuxum hujayrani ichiga solib qo'yib bola qilsangiz bo'ladi lekin bu hammasi bir milliard urug' bo'lsa ham hammasi yuz foiz ham bo'lsa ham lekin ichidagi ana o'sha dnknni fragmentatsiyalari ядорный belok deymiz buni ichidagi o'sha boylamalar butun bo'lmagan bo'lsa ya'ni xromosomalar hammasi to'g'ri yetilmagan bo'lsa zichlashib joylashmagan bo'lsa bu yerda embrion rivojlanmaydi eko qilayotganda yoki iksi qilayotgan paytda eng ko'p o'sha baxtsiz hodisalar ya'ni e, embrion o'smay qolishlari homilani e, bo'lmasligiga sabab ham mana mana shu e, spermatozoidlarni e, boylamasini butun butunmasligini e, muammosini bilmasligimiz zamonaviy o'sha hozir e, klinikamizda sitogenetik analizlar qilinadigan bo'ldi e, undan tashqari yana qo'shimcha fish diagnostika deymiz ana o'sha xromatin boylamachalari e, maxsus o'sha fish diagnostika bo'yicha e, tekshirilib buni ichidagi o'sha bola qanaqadir o'sha e, nasldan naslga o'tadigan kasalliklar bormi buni jinsi bormi hamma narsalarni ko'rish mumkin bo'ladi va oldindan prognoz ham qilish mumkin bo'ladi даже to'ydan oldin kelinadigan bo'lsa shuning uchun tojikistonlik o'sha do'stimizga beradigan gapim shu bo'ladi birinchi bo'lib siz o'sha shuncha yil bekor vaqt o'tkazgansiz hech qanaqa dori darmon buni haligi nimalarni boylamachalarni tinglab sizni kasalingiz qanaqaligini topib olib uni qo'ya olmaydi biz aytamizki birinchi yil bola bo'lishi ellik foiz bo'lsa ikkinchi yil yigirma besh keyin o'n ikki keyin olti va hokazo уже yettinchi yil nolga tushadi siz o'n ikki yildan beri nimani kutyapsiz bu yerda hech qanaqa tabiiy homila olmaydigan ahvol bo'lsa tezroq kelib doktorga o'sha narsangizni o'zingizni hal qildirib olishingiz kerak edi maslahatim birinchi to'g'ri diagnostika qildirib oling bundagi nima muammolaringiz borligini bilib oling agarda sizda haqiqatdan o'sha xromatin boylamachasi butun spermatozoidlaringiz bo'ladigan bo'lsa demak sizga yordamchi reproduktiv texnologiyalarni qo'llab turib eko iks usuli bilan demak farzandli qildi bo'lsangiz bo'ladi va allaha alam xudo peshonangizga yozgan bo'lsa keling marhamat yordam beramiz yoki bizada bo'lmasa boshqa o'sha klinikalarda eko qiladigan klinikalarda balki tojikistonda bordir boshqa bordir shunga uchrasangiz sizga yordam berishadi mana shunaqa bepushtlik to'g'risida juda ko'p mana tojikistondan kelgan do'stlarimizni savollari bor <laughs> boshqalari bor <laughs> man telegram kanalida javob berishga harakat qilaman man keyingi ko'rsatuvlarda o'sha yana tojik tilida ham agarda iloji bo'ladigan bo'lsa javob berishga harakat qilamiz gapim yoqqan <laughs> bo'lsa lak tugmachasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin albatta do'stlaringiz ulashing keyingi safar ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar